Puldonni o'zi tortyapti. Puldonni mana. Og'ziga olib qo'ysak ham puldonni o'zi tortyapti. Ha? Mana hurmatli obunachilar, torchiga sekin baho berib qo'yasizlar. Kuldan tortgan u nima endi og'zidan totolmay qolardi. Assalomu alaykum ahli YouTube, hurmatli obunachilar. Mana navbatdagi kamera pechkamiz. Farg'ona viloyati Rishton tumani Jahonobod qishlog'iga o'rnatdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. 1.30lik xonamiz. Necha 5.5 edi. 5.5 ga 370 dan ikkita xona ekan. 1.30lik pechkamizni qurib berdik mana. Hamma yo'lni o'zimiz olib borib o'rnatib yoqib beramiz. Torchlarni kuldonga qo'ying, kuldonga yoping. Kuldonni qo'yadi, kuldonni torchlaydi, kuldonni. Mana. Kulni ham tortadigan pechkalarimiz, vodiyda xizmatlar bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, sarlavhada nomerlar qoldiramiz. Sizlar o'tib qolmadingmi? Bo'ldi, tushdi. Torchni qarang, Qarasizlar. Dars ketdingiz ama. Orqa tarafini ko'rsatamiz. Mana orqa tarafi. Ikkita xonani o'rtasiga tushadi, bir tomondan yoqiladi, ikkita xona isiydi. Hamma yo'g'ini o'zimiz olib borib, o'rnatib, yoqib beramiz. Pechkamiz 4 idishda bo'lgan, 1.30lik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.